Jami 8 jamoadan iborat 300 nafarga yaqin harbiy xizmatchilar ishtirokidagi mazkur musobaqa chin ma'noda har bir qatnashchini kasbiy tayyorgarligini sinovdan o'tkazdi. Yugur oldindagiga! Vakillarimiz barcha raqiblardan kuchli ekanligini amalda isbotlab, birinchilikni qo'lga kiritgan bo'lsa, kuchli uchlikning keyingi pog'onalaridan Amerika Qo'shma Shtatlari va mezbon davlat Janubiy Koreya Respublikasi harbiylari o'rin oldi. Aleyküm assalam. Assalamu aleyküm. Single. Single, single. Friend. O'zbekiston! O'zbekiston büyük! O'zbekiston jonli! Albatta, g'alabaga osonlikcha erishilmaydi. Bu muvaffaqiyatlar ortida mashaqqatli mehnat, kuchli iroda, kasbiy mahorat yotadi. İlk bor mazkur musobaqada ishtirok etgan o'g'lonlarimiz kimlarning avlodi ekanini amalda ko'rsata oldi. Bir hafta davomida Koreya Respublikasida bo'lib o'tgan xalqaro ilmiy jangovar tayyorgarlik bo'yicha xalqaro turnirda faxrli birinchi o'rinni egallagan Mudofaa vazirligi jamoasi xalqaro aeroportda tantanali kutib olindi. Janubiy Koreyada o'tkazilgan xalqaro musobaqada faxrli birinchi o'rinni olib qaytib keldi. Tantanali kutib olish marosimida harbiy xizmatchilar, kursantlar, yoshlar va keng jamoatchilik vakillari ishtirok etdi. Musobaqadan biz o'zimizga juda ko'p tajribalar orttirdik. O'rmonda jang olib borish, tog'da, shaharda jang olib borish, NATO davlatlari bilan tajriba almashdik. Harbiy xizmatchilarimiz orasida nafaqat jamoaviy, balki individual mahoratini ko'rsatib, turli nominatsiyalar bo'yicha g'oliblikni qo'lga kiritganlar ham bor. Ushbu musobaqada boshqaruvchilik, hamkorlik, qarorlar to'g'ri qabul qilib, bo'linmani jangovar vazifaga o'z vaqtida yetkazib, vazifani o'z vaqtida bajarganligimiz uchun eng ilg'or vzvod komandiri nominatsiyasi bo'yicha faxrli birinchi o'rinni egalladim. Bu mening shaxsiy yutug'im. Mudofaa vazirligi qo'shinlarida sohasining sir asrorlarini puxta egallagan mana shunday mart, jasur va fidoi o'g'lonlarimiz ko'plab topiladi.